Navbatdagi ko'chma do'konlarimiz o'z egalariga yuborilmoqda. Umumiy hisobda 5 ta mahsulotimiz voha va mijozlar bergan manzil tomon yo'lga otlandi. Bizda hozirda Ramazon oyi munosabati bilan barcha turdagi ko'chma va konteyner do'konlarimizga 5% dan 10% gacha aksiya e'lon qilindi. Bemalol tashrif buyurib, o'zingiz istagan hajm va ko'rinishda buyurtma berishingiz va aksiyamizdan unumli foydalanishingiz mumkin. Respublikamizning istalgan joyiga yetkazib bera olamiz. Batafsil ma'lumotga ega bo'lish uchun ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqing yoki pastdagi havola orqali ro'yxatdan o'ting.